في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني وبذكرك يا ربي أرقى. Bir insonni o'ldirish yetarli bo'lmay qoldimi? Uni yondirish shartmidi? Va xuddi shu kechasi yana boshqa holat yuz berdi. Er va ota o'ldirilgan edi. Uning do'sti og'ir ahvolda edi. Jamiyatimiz bulardan to'ydi. Bizga fojialar yetarli. Kuchga to'lib borayotgan yoshlarni o'ldirishmoqda. Farzandlari ko'z o'ngida, rafiqasi ko'z o'ngida. Ularning uylari yonida, maktablar yonida, masjidlar yonida. Biz oila a'zolarimiz qay tarzda o'layotganlarini ko'ryapmiz. Kimgadir nimanidir tushuntirish uchun bu shunchaki ko'cha janglari xolos. Biz yer yuzidagi eng buyuk qiymatdan voz kechdik. Iymon, Alloh bizni ulug'lagan islomdan voz kechdik. Biz ko'chani deb iymondan voz kechdik. Alloh insonni islom orqali ulug'ladi. Uning hayotini ulug'ladi, uning aqlini ulug'ladi, mulkini, obro'sini, nasl-nasabini Alloh islomni insoniyatni ulug'lash uchun yubordi. Biz esa bulardan ko'cha uchun voz kechdik. Ko'cha inson hayotining qiymatini tushiryapti. Mulkning arzonligi, aqlning arzonligi bularning qadrini yo'qotyapti. Biz erkak bo'lishning ma'nosini, musulmon bo'lish nimaligini, haqiqiy inson bo'lish nima ekanini unutib qo'ydikmi? Muammolarni suhbat orqali hal qilishni unutdikmi? Ota-onalar bilan maslahat qilishni, ilmlilar ila maslahat qilishni unutdikmi? Hurmati bor insonlarni oraga qo'shgan holda muammoni tinch hal qilsa ham bo'ladi-ku. Biz bularning barchasini unutdikmi? Shundaymi? Albatta o'ldirish kerakmi? Yanada ko'proq bolalarni yetim qilish kerakmi? Yanada ko'proq ayollar beva qolishi kerakmi? O'z farzandini qabrga qo'ygan onalar soni yanada ko'proq bo'lishi kerakmi? Nima uchun? Uni o'ldirganingiz uchun qo'lingiz qonga belanishini xohlaysizmi? Siz o'zi inson jonini olish nima ekanini bilasizmi? Birodarlar, sizlar insonni jonini olish nimaligini bilasizlarmi? Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shunday deydi. Kim bir jonni nohaqdan yoki yer yuzida fasod qilmasa ham o'ldirsa, xuddi hamma odamlarni o'ldirgan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Ka'bani buzganning gunohi odam o'ldirganning gunohidan yengilroq bo'ladi." Agar Ka'bani g'ishtlarini birma-bir buzsa ham mu'minni o'ldirgandan yengilroq bo'ladi. O'zingizning birodaringizni, kimningdir jonini olish bu nimaligini bilasizmi? Siz Allohga qarshi chiqqan bo'lasiz. Alloh Qur'onda shunday deydi: "U zot tiriltirur va o'ldirur. Qachonki sen kimnidir o'ldirmoqchi bo'lsang, bu bilan Allohga: "Ey Alloh, bandangni jonini qachon olishni sendan yaxshi bilaman. Xullas men sen bilan birgalikda buni qilaman" degan bo'lasan. Siz Allohga qarshi chiqyapsiz, birodar. Bilasizmi, bu nimani bildiradi? Firavn Allohga qarshi chiqqan. U o'g'il tug'ilgan go'daklarning jonini olgan, Isroil avlodlarini, va Alloh unga javob qildi. Siz Firavnning taqdiri nima bo'lganini bilasizmi? Agar Allohga qarshi chiqsangiz, sizning ham taqdiringiz shunday bo'lishi mumkin. Alloh subhanahu va taolo Firavnning jonini oldi. Unga uning qo'shini ham, uning odamlari ham yordam bera olmadi. Alloh Musa alayhissalomga shu tariqa yordam berdi. U Firavnni cho'ktirib yubordi. Shunchaki cho'ktirmadi. Dengiz uning tanasini irg'itib yubordi. Yer ham uning tanasini qabul qilmadi. U nimasi bilan faxrlangan bo'lsa, o'sha narsalari unga qarshi guvohlik beradi. Ular unga yordam bera olmadi, unga hech qanday foyda ham keltira olmadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: "Bugun sening badaningni qutqaramiz, toki o'zingdan keyingilarga ibrat bo'lsin." Mana Allohga qarshi chiqqanning holi nima kechadi. Ammo ming afsuski, biz Allohning buyukligidan g'ofilmiz. Nahotki siz qiyomat kunida Allohning qarshisida qo'llaringiz qon bo'lgan holda turishni xohlasangiz. Nahotki siz shuni xohlasangiz. Qachon uyg'onamiz axir? Qachon biz Allohning diniga amal qilishni boshlaymiz? Alloh sizu bizga faqat yaxshilikni xohlaydi. Ko'cha esa sizga yaxshilik olib kelmaydi. Ko'cha seni jarlikka yetaradi, gunohga boshlaydi. Ko'cha sizni har qanday ma'noda pastga uradi. Alloh subhanahu va taolo esa sizni islom orqali sharaflashni xohlaydi. Hayotingizni, molingizni, taningizni, aqlingizni sharaflashni xohlaydi. Alloh bizni ulug'lashni xohlaydi. Biz esa buni sotyapmiz. Nima uchun? Nima uchun, birodarlarim? Alal oqibat biz o'zgarishimiz uchun yana qancha fojialarni ko'rishimiz kerak? Biz o'zgardik, hayotimiz o'zgardi.
oilamizni muhofaza qilishni, jamiyatni muhofaza qilishni, sharafimizni himoya qilishni boshlaydik. Musulmonning qoni to'kilmasligi uchun, musulmonlar jamiyati quruq so'zlardan iborat bo'lib qolmasin, biror narsani bo'lisha olmay qolishingiz mumkin, ammo buni munosib tarzda, insoniy, erkakchasiga, adolat ila, Allohning adolati ila hal qiling. O'z boshimchalik bilan emas. Qotilliklar to'xtash kerak. Biz qotilliklarga boshqa bardosh bera olmaymiz. Hoziroq buni to'xtatish kerak.